Assalomu alaykum, biz kuzatib boruvchi obunachilar. Navbatdagi shu internetda hit bo'layotgan oyoq kiyim подставка larimizni katta razmerlari chiqdi. Bu bozor standart razmerlari. Uzunligi 70 sm, yerdan balandligi 132 sm. 18 tadan poyabzal sig'adi. Mana bu navbatdagisi balandligi 125. Ha, bunaqasiga uzunlasiga 1 metrli. Tepada tortmalari bor. Bunga poyabzal sig'imi 30 ta poyabzal sig'adi bu razmeriga. Materiallar akril materialdan. Yana bittasi chiqdi, mana internetda hit bo'layotgani без ruchkalik variantda. Chekkalarida tortmalari bor. Bu chekkalarida esa uzun poshnali, baland poshnali сапог lar uchun tayyorlab berilgan. Kimga shunaqa mebellar kerak bo'lsa, tayyorlab beramiz. Pastda nomerlarni qoldiramiz, aloqaga chiqa olasizlar.